Man ishga borib kelay. Yaxshi, borib keling, siz dunyodagi eng yaxshi ustasiz. Yo, bugun bormayman yo ishga. Bo'l, tez tez ish qilaylik. Boraman-ku. Uylanib devona bo'ldi bu. Siz uchun yurakchali tuxum pishirdim, rasmini tashiymi? Man ham sizga yurakcha yasadim. Bugun etaman. Uylanib tentak bo'libdi-ku bu. Yo, tog'da emasman, hovlidaman. Uyda ustalar ishlayapti-yu. Siz mani mushukchamsiz. Siz arslonimsiz. Siz quyonchamsiz. Siz polvonimsiz. Здравствуй, voy. Sizga atab yurakcha yasab, Telegramdan rasmini yubordim, bitta ko'ring. Ya bu uylanib miyasi bilan shartnomasi tugal, to'y kraskani qil. Hozir Charchab qolmayapsizmi, begim? yo kraska qilyapman. Ha, usta, holmang. Zakaz olasizmi? Oyog'ingiz ekan-ku sizni. Razam etib olib kel. Sizga atab she'r yozdim. Rostdan, qani aytingchi? Sevdim sizni har kuni, dushanba kun ishim yo'q. Siz ham seving har kuni, og'zimda bitta tishim yo'q. Bor, anavi qo'lida kraska shotkasini olib qol, she'rini yoz, devorga yozadi o'zi, bor. Agar sizni sevish kasallik bo'lsa, man bemorman. Agar sevgi narkotik bo'lsa, men narkomanman. Qiziqchimisiz? Kuldiraman-daman. Usta, menga pul bering, Nimaga? gul olaman, etaman uyga. Man senga nima uchun pul beray? Nima ish qilding-ku man senga pul beray? Kelgandan beri I love you, I love you, I love you, I love you. Yo, bular bilan remont hali bitmaydi. Yur, yur. Mayqalari, narsalar yig'ishtirlaring, 2-3 kun dam olib kellaring. Hay. Tushunmasdan narsadan yig'ishib ketaylik. Yur, tez tez, 12da ham ish bosh. E? Ha, kellaring. Kim qildi buni? Bizani Archemiri jamoamiz arxitektura hamda dizayn yo'nalishi bilan shug'ullanamiz hamda uyga remont под ключ qilib beramiz. Agar uyingizni remontini bizga topshiradigan bo'lsangiz, dizayn loyihani bepulga qo'lga kiritasiz. Lekin zo'r, chiroyli qilibdi, remont zo'r qilibdi. Salom deb 48 ta zakaz atmay bo'ldi. Qachon ko'karaman?